Baseus GAN texnologiyasi asosida qurilgan adaptor modeli L01. Ko'rinishi. Pakovkasini ochamiz. Pakovkasidan instruksiya qog'ozi chiqadi. Va bu joyda Type-C USB 5 amper tok uchun mo'ljallangan 100 watt tok o'tkaza oladigan sifatli USB va adaptrimizdan o'zi chiqadi. Mana shu monitor. Xo'shilangan 100 wattli adaptr. Adaptrimizni dizayni ko'rishingiz mumkin. Bu joyda LED indikator joylashtirilgan matvi korpus. 4 porti bor, 2 Type-C va 2 USB portlari. Type-C portlari 100 Watt, a USB portlari 60 Wattgacha zaryad bera oladi. Smart nima qurilmani qanaqa zaryadlashni biladi, xohu planshet bo'lsin, telefon yoki bo'lmasa noutbuk bo'lsin, qurilmaga mos zaryad chiqarib bera oladi. Bu adaptrimizda faqat noutbuk yoki telefonlar emas, istalgan gadjetni zaryadlasak bo'ladi. Smartwatch, AirPods, Bluetooth quloqchinlar, istagan narsamizni, istagan gadjetimizni zaryadlasak bo'ladi. GAN texnologiyasi asosida qurilgan. GAN texnologiyasi bu ko'rishingiz mumkin 100 watt uchun juda ham ixcham, kichkina qilingan. 100 wattli adaptrlar juda ham katta bo'ladi. Aslida bu juda ham ixcham. GAN texnologiyasi adaptrlarni xuddi shunaqa ixcham qilish uchun xizmat qiladi. Oddiy adaptrlarda plata juda ham tez qiziydi. Shuning hisobiga platadagi detallar ozgina bir-biridan uzoqroq joylashtiriladi. GAN texnologiyasidagi platalarda bo'ladigan bo'lsa, qizish juda ham kam bo'ladi. Shuning hisobiga detallarni bir-biriga yaqin joylashtirish imkoni bor. Shuning hisobiga GAN texnologiyasida ishlangan adaptrlarda dizayn juda ham ixcham bo'ladi va oddiy adaptrlarga nisbatan GAN texnologiyasidagi adaptrlarni umri ancha uzoqroq bo'ladi. Sifati juda ham yaxshi. Baseus L 01 modeli.